Сейчас кайф поймаем. А я первый кайф поймал. Менде болды, язмен телефон кыме. Болды, отношенамыз узылды. Неге? Узы. Мен, ман бы берген узы кезем, оле. Болды, менде башка умман телефонам кыме, смс-ам язмен. Хас бамрам аркамдан йүгүрүп өттүм. Өт оңна. Токтосам экен, а. Өт! Аз кине кыйнасыңдар. Иди чыкканы буну. Эй, бар эле. Şu gapçimmi? Kaçoklar topoy bo'layekan. Ekamsa. 7 kara 8 necha bo'ladi? Albatta bizga hozir ba'zi ruhiy tarafdan azina qiyin, chunki g'alaba juda ham kerak. O'rtoqlik uchrashuv bo'ladi. O'shaning uchun hozir 13-chi deb bo'ladigan o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rib, g'alaba qozonsak, menimcha hammasi joyiga tushib ketishi kerak. Qizning ismi Zilol, uni oldi o'rtog'im Bilol. Mayli, bilmaganga halol. I want you to focus on the tip of this pen, so just follow it with your eyes, okay? Assalomu alaykum, millionlar o'yini bo'lgan futbol ixlosmandlari. Mana men bugun Conor McGregor bilan suhbatimni davom ettiraman. Xullas kalom, siz Conor McGregor qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Bu sizning muxlislaringizga juda ham qiziq bo'lishi mumkin. Iltimos qilaman, aytib o'tsangiz. Endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, Cristiano parod qilmasdan oldin Real Madridga muxlislik qilardim. Hozirgi kunda Juventusda faoliyatini olib bormoqda, lekin yaxshi ish qilmadi Juventusga o'tib ketib. Shuncha muxlislarni g'azabiga, qahriga uchradi. Ayniqsa Real Madridchilar. Shaxsan men o'zim uncha yoqtirmay qoldim. Cristiano shu chopon liboslilarga nega o'tib ketdiki, ko'rdinglarmi? O'zi Juventuslarni libosi choponga o'xshaydi, juda ham yo'l. Xuddi bizikiga o'xshagan. Kiyib yuramiz, o'zbeklarning choponiga o'xshaydi. Gaplaringizga qaraganda siz ham chopon kiyib ko'rganga o'xshaysiz. Men yaxshi kiyganman. Nimaga ko'pchilik sizdan intervyu olmaydi? Endi savlatim bo'lsa kerak, vajohatimni qarang, qanaqa qo'rqinchliyim. Asad, sendan jigarim hidi kelyapti. Yo'q, bilasanmi nimaga? Nimaga? Chunki jigarimsan-da. Sevimay salonmi, o'kitasmi?